Sarvari koinot aytadilar, jannatda o'lim yo'q. Jannat abadiy hayot. Jannatga kirgan odam o'zi uchun beriladigan hurni ko'rib, u hurning husni jamoliga hayrati oshib, hayratlanib o'lib qolgan bo'lar ekan. Shunda Ummu Salama onamiz aytdilarki, "Ya Rasululloh, bo'lmasa jannatga kirgan odam jannat hurlari bilan bo'lib ketib, dunyoni ayoli bir chetda qolib ketadimi?" deganda Sarvar koinot aytdilar: "Bal nisa'u dunya afdal bi 70 marra." Dunyoni ayoli jannatning huridan 70 karra a'lo, go'zal, malohatli bo'ladi dedilar. Nima sababdan, ey Allohning rasuli, dedilar onamiz. Sarvar koinot aytdilar: agar dunyoning ayolini qalbida iymon bo'lsa, eriga, Xudoga itoati bo'lsa, savmu saloti bo'lsa, dini diyonati bo'lsa, jannatning huridan 70 karra a'lo.